Do'stlar, sizlar bilan Gamer Uz kanali. Meni mer chaqirtirdi. Yoniga boraylikchi, yana nima derkan. Ya bo'q bo'lib qopti-yu oldi buni. Ye. Men nimaga meni chaqirtirdingiz? Nima deysan, eshitmay qoldim. Nimaga chaqirtirdingiz? Uyim rassom bo'lib qoldi, o'zing ko'rib turibmisan, shuni tozalab bersang, senga 30 ta изумруд beraman. A, xo'p, qilamiz. Unda tezroq ishga tush. Xo'p. Mana bularni olamiz. Mana bularni ham. Ehe. O'rgimchak to'ri bo'lib ketibdi hamma yer. O'rtoqlar, videoga like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Hammasi молодец bo'ladi. Xo'p. Aka, salom deb qo'ying. Salom hammaga. YouTube'ga video olyapsanmi deyman. Ha. Ha, omadingni bersin. Rahmat. Unda videoga va obuna. Akalar, mer kularkan. Hayajonlanib qoldi. E'tibor bermaysizlar degan umiddaman. Hayajonlanib qoldim. Like va obuna bosing demoqchi edim. A, xo'p. O'rtoqlar, merni gapiga quloq soling. Bo'lmasa sizlarni qamab qo'yadi. Ha, to'g'ri aytyapti. Sizlarni qamab qo'yma. Obuna va like bosing tezda. Sizlarni kutib turamiz. 1 2 3. Молодец. Obuna bo'lganingiz uchun katta rahmat. Ko'rdinglarmi, mer meni maqtaydi. Xo'p, mana. Qishloqi? Nima deysan? Qochib yurma undan. Axir sen meni ko'p urasan, shuning uchun sendan qochaman. Yo'q. Men hali hech nima qilganim yo'q, o'zi boshladi birinchi. Hech nima yo'q. Xo'p, aylanib kelaylik. O'rtoqlar, mani water drop qilgim kelyapti. Voy, bum! O'rtoqlar, endi ana ularning yoniga boramiz. Merning yoniga boramiz. Mer qilib oldim. Qilib olmabman. Qilib bo'ldingmi endi? Unda mana bu xonaga kirsang, 30 ta изумруд turibdi. Olaver, senga shu. Qaysi xona? Ko'rmayapman. Mana shu xona o'ng tarafingda turibdi. O'ng tarafingga qara bir. Yo'q, u yoqqa emas. Bu yoqqa ham emas. Hazillashyapsanmi? Nima deyapsan? Meni jahlimni voy voy. Men uni bilmasdan o'ldirib qo'ydim. O'zi boshladi birinchi. Mana bu musurkalarni ham solib ketamiz. O'ziniki baribir. O'rtoqlar, menda 30 ta изумруд bor. Vau! Mana menda 30 ta изумруд bor. Bo'ldi, endi mer yo'q. Menman endi mer. Qishloqlar. Nima deysan? Men merman endi. Nimalar deyapsan? Bizni o'zimizning merimiz bor. Sen oddiy odamsan. U o'lib qoldi. Talpa bo'pti o'rtoqlar. Voy! Og'riyapti, uraverma. Manman mer. Короче. Bo'pti, sensan mer. Faqat urma. Voy, yo'q. Yig'lama bolam, yig'lama. Ertaga bozor, senga kiyimlar olib beraman. Uzr, men bilmasdan qildim. Video shu joyda tugaydi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling.